Nima bo'lyapti? 8 dan bo'ladi savdo. Hammasi. 10 dan deyapmiz ana. O, malades ana. 1 10 santimetrdan hammasini bo'yi 10 milliondan baho qo'yilyapti. 8 milliondan so'rab turishdi. Hammasi desangiz kerak xizmatdan. Kachokchalar. Kachokchalar. Ana endi bozordagi katta o'kizlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz, o'rtoqlar. O, mana mazza qiladigan o'kizlarni kelibdi-yu bozorda. Uni o'roq tashqariga chiqarib sotish kerak. Ana. Yangi yil oldi, chiqdi. Ikkita katta o'kiz. Ey, bu qancha bo'lyapti bular? Ikkalasi bir joyda. Siz qancha deyapsiz? Oz qopdi-yu. Yaxshimiz. 52 million so'm. Akamiz aytayapti, 50 million so'm oluvchilar savdo qilib turishdi. Ko'rishingiz mumkin. Ola hamda qora ho'kizlar bo'ylari. Unisini ham tushiramiz, bunisini ham. Mana qoramizni endi ko'rishingiz mumkin. Albatta, molingiz sotilib ketadi, so'yilib ketadi. Siz ko'rib yurasiz. Mana mola. Lekin zo'r boqilibdi. Baraka bo'ldi. Mana shu akamiz. Qayerda mola aka? Qayerda mola? Boshqur. Lekin bitta narsaga. Bobur akaning fermasi tomonda. Ha, bu yoqda. Yo, shu tomondami? Ha, o'sha tomonda. Shu yoqni bilaman-da. Mana ko'rganman YouTube'dan. Gap yo'q. Ko'rgan bo'lsangiz, mana endi o'zingizni ham ko'rasiz. $7,900,000 baraka bo'pti. Mana shu o'kizimiz. Davom etamiz. Assalomu alaykum, qadrli Umid Rashidov YouTube kanali hamda mol bozor ishqibozlari. Do'stlar, 2023 yil 30-dekabr haftani shanba kuni Surxondaryo viloyati Muzrobot Zang mol bozoridan Mol bozoridan bugun videoroliklar qilamiz. Yangi yil oldi, oxirgi video. Undan keyin 2024 yil bo'lib chiqadi videolarimiz. JMD mashinalariga o'xshab o'rtoqlar. Xo'p. Bugun boqmalar, semiz o'kizlar, hamma semiz o'kizlar so'yilib bo'ldi shekilli. Bugun semiz o'kiz chiqmayapti. Boqma o'kizlar o'ziga yarasha ozroq bor. Shularni ko'rsatib o'tib ketamiz. Yaxshilab o'rnashib olasizlar. Havo harorati yaxshi, yangi yil kayfiyati hech kimda yo'q shekilli. Hamma qaraq. Xullas, videolar har doimgidek chiqaramiz. Ketdik. Malades. Ha, boqma o'kizlarni udarlardan. Udarlardan boshlaymiz. Ola o'kizimiz birinchisi, qorasi ikkinchisi. Egasi sho'xda ho'kizlar. Mana akamizdan. Qora o'kiz, ola o'kiz ikkalasi bir joyda 24 million so'm savdo bo'lyapti. 25 million bo'lsa ol deb turishgan ekan akalarimiz. Ko'rishingiz mumkin, ho'kizlar 1.20 dan bor. Boqma o'kiz ikkalasi. Chi organa? Chiorgan. To'rt kurak, birov. To'rt kurak. Yormagan. Ana. Oyoq yo'q. Tarkistan. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Sog'izasizmi? Bo'ldi mana, hamani tushiramiz bayramga. Mana shu o'kizimiz ikkinchisi. Ikkalasi bir joyda 24 million so'm savdo bo'lib turgan ekan. Ana endi yana davom etamiz. Mana bu qoramiz bilan olamiz. Ikkalasi ham bir joyda ekan bular. 18 million so'm bersak bo'ladimi deb so'rab turishdi akalarimiz. Hozir maslahatga ketishdi. Xudo xolasa agar sotilsa, sotilgan narxini ham chiqaramiz iloji boricha. Bugun bozorda mol sirak, xuddiki kichik mol bozorga o'xshab qoldi. Mol bilan baribir qiziq menimcha, odam bilan mol bilan bozor. Bugun endi boricha ko'rsatib boraveramiz. Ehtiyot bo'lib o'tamiz, mollarda har xili bo'ladi. Xo'sh. Aka qancha bo'lib qoldi savdosi? 7.85 aka. Bermadingiz. 8,500,000 bir 10 santimetrlik beli uzun. Sigirlar, ho'kizlarda ko'rsatib boyapmiz. Yaxshimisiz aka? Tinchmi? Mana molimiz. Ko'rishingiz mumkin. 7,5 ekan savdo so'rtoqlar. Asta aytamiz, buni hech kim eshitmasin. 8,5 baho qo'yilgan ekan. Hayda, bu xafa bo'ldi shekilli, bizga qarab kelyapti. Pastga urdingiz. Bugun mol kam. Mana bu yoqdan o'kizlar, bu qiziriq. Savdo ham yo'q, mol ham yo'q, pul ham yo'q, hech narsa yo'q. Hamma pul ketdi produktaga. Qalay? Tinchmi?
Ana endi qiziriqda mollarni bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Qiziriq moykada ishlayotganlar hammasi bir mazza tomosha qilsin. Mana jiyanimiz. Ko'rib qo'yasizlar. Mollarni ko'rsatamiz. Hammasi moykada qo'li muzlab. Endi pechkani oldiga o'tirib, qiziriqda mollarni tomosha qilamiz deyapti. Qanchadan bo'lyapti? 8dan bo'ladi savdo. Hammasi 10dan deyapmiz. O, maladets ana. 1-10 sm'dan hammasini bo'yi 10 milliondan baho qo'yilyapti. 8 milliondan so'rab turishdi. Hamma desantskada xizmatdan. Kachokchalar. Kachokchalar. Ha, maladets ana. Lekin ho'kizchalar haqidan ham gap yo'q. Bitta surib qo'yamiz, rasmga tushirib qo'yaylik. Ana ana. Maladets. Ana endi vabshe pashka bo'ldi. Ana shunaqa sotish kerakda buni. Xo'p, bular qancha buni? Bularni kelishtiramiz. Boshqa viloyatlardan so'rab turganlar bor-da, bir joyda yaxshi zotor ho'kichalar bo'lsa olamiz deb. 8.5 ming so'm beramiz. Telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 90 379 2 38. Ya'ni 38 38. Telefon raqamlariga aloqalashsangiz, qiziriq dimollar ya? Qiziriq dimollari kimga kerak bo'lsa, telefon nomerlar bor. Agar bozorda bu sotilib ketsa, xudo xolasa yana ham izi bor. Boasi novidan mehmon keldi, Bardin akaga 11 million qilib edim, 11 million 200 ming so'm so'radim Bardin akadan. Qorasidan, qorasinimi? Qorasini. Aha. Akam 11 million 400 ming berdiyapti. Shuni Alloh barakasini bersin, 11.5 biz sotaylik xudo xolasa. Xudo xolasa, bayramga bereksin, ko'p puli bo'lsin. Qizili qancha? Qizili 8 million 400 ming so'm sotildi. Sotildi. 8 million 400 ga sotildi. Qizil ho'kiz ko'rishingiz mumkin. Sotilgan molni iloji boricha yaxshiroq ko'rsatishga harakat qilamiz. Qorasini 11 million 200 ming so'm so'rab turishdi. 300 ming so'm ustiga nasib bo'lsa qo'yib sotamiz deb niyat bo'lishyapti. Mana. Lekin qara, beli salkam bir, mana beli salkam bo'yi. Uni faqat bo'yini balandroq. Faqat bitta plus tomoni bu tish yori uje yosh katta, keyin mana bu beli uzunroq o'kiz. Ko'rdingizmi? Mana farq nimada? U bo'y umuman rol o'ynamaydi. Mol sifatiga qarasam. Mana qancha o'pdi? Xo'p, buni ishlayapsiz. Aka 91 so'rayapti. Biya? Ha. Qora o'kiz. Xo'p. 4 oydan beri yemi o'tibdi-da. Endi buni bosib turib berish kerak. Kelishtirib berish kerak. Sotuvchi va oluvchi. Rossiyadagilarga hammasiga salom, bayram oldi. Mana akalarim. Hey, hamma shu yerdan. Tinchmisiz? Aytmasinglar Umid Rashidovni. Yaxshimisiz akam, bayramlar bilan. Rahmat, o'zlaringiz. Tinchmisizlar? Mana bayram oldi, hamma shu yerda. Chorvaga qiziqadiganlar va ovqatga qiziqadiganlar hammasi produktda bozorda. Mana shunga sotildi. O, qancha aketdi? 7.5 ga. E, maladets mana. Akamdan yangi yilga baraka bo'ldi 7.5 ga. Yo, vaqti zo'r sotdi-ku. 7.5 bo'lsa. Buni aytmay. Xo'sh, kichik ko'kchalardan ham ko'rsatamiz. Aka, qancha baraka bo'ldi? 7 million 300 mi? 80. Bitta. Barakasini bersin. Mana shu partiya ho'kizlar, bular ham 7 million chiqdi. Qancha ketdi? 82 ga. Mana bunisi. Bozorni tushunibmi nima qildi? Bitta 7.5 ga maydani sotadi, 8200 ga qatani sotadi. Et tushunmadim bozorga, o'rtoqlar. Bugun iloji boricha bittami, ikkitami, uchtami xullas video qilamiz. Yaxshimisizlar? Qancha bo'lib qoldi akam? 9 bo'ldi. Savdosi 9 bo'ldi, bermadik. Mana 11 baho qo'yapmiz. Yaşan. Beli uzun ökkiz ekan bu yerda. 1.15 bo'ylari bor. Endi Joyves qancha chiqadi, aniq bilmaymiz. Tavakkal bir narsa deb ham bo'lmaydi. 9 milliongacha savdolari bo'lib qopti. Bozorda. Bunisi aka 8 bo'layapti. 8 millionga bermadingiz. Sotilishi qancha? 85 ga sotildi. 85. Bu ham 1.20 ga yaqin bo'ldi. 1.15 dan balandroq. Salgina. Buni sizga aytganimizdek, Joyves bilmaysiz, hali tiyormagan o'tkazdi. 8 million savdosi, 8.5 bo'lsa baraka bo'ladi bu molimiz. Qoramiz chakam 9 million bo'ladi. 9 millionga bermadi. Shundan ko'tarsa, xudo xolasa baraka bo'ladi. Bu ham lekin 1.20 ga yaqin bo'ylari bor. Tiyorgana bu? Tiyorgana? Ha, 2 krok tiyorgan. Boqaman deganlarchi mana, tayyor. Bo'yindor ekan bu. Akam qancha qoldi bu?
yarım yapıyoruz. 72 soru ya. 72 vermedik. Sal yine kötürse bayramda veriyorum. 75'lerde tayga borsam baraka bo'ladi. Bu bir önden balarok. Oh, cancal boşlandı. Biz kança de yapsız? 15 milyon so'm baxil yaptı. Aşık kızımız. 14 milyon 500 bin so'm savdo bo'lganken ertalab. Hozir 14 milyon 200 bo'lib qopti. Xudo xolasa yana ko'taradi deb akamiz niyat turibdi inshaalloh. Aytilgan narxlarga ketsin. Mana, mana akamizni o'zi yangi yilga bitta chotki qilib sotaman deb o'pkaganlar. Semiz o'kiz bugun kamroq borini ko'rsatib o'tib ketamiz. Zo'r boqilibdi lekin. Maladis. Savqin mol boqishda o'zi ham bo'lmaydi. Bu bozorda sotish undan ham qiyin. Uchta o'kizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Qora, ola, nargi, malla uchinchisi. Olani. Mallanichi? 15 misi beraman. Qoramiz 15, mallamiz 14. Malladim. Savdosi 12, 13, 14. Uchalasi bir joyda savdo bo'lyapti. Mana. Uchta o'kiz bir joyda. Boqilgan ham bular hammasi. Ana bular kachokcha ho'kizchalar bozorda. Nima sir? Qiziqdim olmi qayerdiki? Sherobotdim oldi. Mana bu olamiz 3-chi ho'kiz. Ko'rishingiz mumkin. Ikkita bu ho'kizlarimizda bir joyda 10.5 milliondan 21 million so'm so'rab turibdi. Salgina kam. Qancha baho qo'yapmiz? 14 dan 28 baho qo'yapmiz. Ikkalasini mana. Biri 20 ga yaqin bo'ylari, biri 20 emas, biri 20 ga yaqin bo'ylari bor, ko'rishingiz mumkin. Mollar hammasi yaxshi, mana olamiz zo'r ekan. Bunisi ham zo'r, endi puliga yarashamas ketaveradi. Sen nima deyapsan? Seni egan qani, narxini bilmaymiz xullas buni. So'rab aytamiz, egasi chiqsa agar. Sekin bu tomonga o'taylik, keyin kichik o'kizchalarni, xonajinlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Voh, bu ho'kizimizni shox sinibdi-yu. Xonim pul. Qish, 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 qish. Mana bunimiz qancha bo'lib ekan. Mana u qancha bo'lib? 3 million. Bermadi-da? 3 million bo'lyapti. Bermadi. Mana. Yana yaxshilab ko'rsatamiz ana endi savdosi bo'lgan mollarni. 10.5 realni akamiz. Zo'rmi? Mana. O'n millionga baraka bo'pti. Sotilgan molni ko'rsatamiz. Agar mollar narxini noto'g'ri aytishyapti desangiz, mana sotilganini ko'rishingiz mumkin. Biri 15 dan baland bu molimizning bo'yi. 10 million naqd baraka bo'pti. Buni qancha bo'lyapti? 12 million 200 bo'lyapti. Bermadingizmi? 3 yashar. Bermadingizmi? Bermayotgan 12 million. Qancha bo'lsa berasiz? Yarim o'zi berib yuboraman. Yarim o'zi umtirashi dominachiman desa, berib yuboraman. Narisinichi? O'zini 11 million so'rashadi, narisini 11 million. Mana bu yog'im bizni obunachi kelishtirib bering. Denovdan kelgan ekan. Denovdan bitta chirib qo'ying. Mana. Xonim qul aka, bozorda nomerali denovlik akashadi. Bir haftada kamida 3-4 ta molimizni olaman. Maladiz, baraka topyapti-ku ular. Baraka topmasa betingizga ham qaramaydi. 11 milliondan. Yo'q, yo'q, beraman. O'zi qancha baho qo'yilyapti bu? 11 yarim bo'lsa, mayli 10 ga yaqin. Narkisini ham xuddi shunday. Narkisi ham ana shunday. Ana, ho'kiz qochdi, ketdi. O'yin ham ochilmaydi shu. Ketgisi kelmayapti shekilli-da. Navbatdagi o'kizlarni boshlaymiz. Qani, kim chiqaman deyapti? Mana. Qancha savdo bo'lyapti? 12 million. 12 million berilmayapti. 12.5 million. Bo'ldi, mana chiqaramiz bachani. Nima bu savq qotyapti? Dirillab buncha jasadiga. Mana 12 million so'm savdosi bo'layotgan ekan. 2.5 bo'lsa o'tib keting, ehtiyot bo'ling. Mollarga ishonch yo'q-da, qayerlar suzadi-da. Mana endi tushiramiz. Mana akalarimizni o'zi
yangi yilga 12 million so'm savdosi bo'lyapti, 12.5 bo'lsa baraka bo'lar ekan, bunga olamiz. Mana hamma shuramiz bayramga hamma chiqadi bugun. Bu qancha yurdi mana u? 9 millionga sotib olinibdi bu. Mana sotib olinganlarni ham ko'proq chiqarsak bo'ladi. Buni futari qancha? 13 million. 12.5 million bo'lsa ko'p baraka bo'ladi o'ynab pulim. 12.5 savdo bo'lyapti. Bo'lyaptimi? Ha. Bo'lmasa 1-2 so'm qopdi. Cham qopdi. Bayramga ketadi bu yer. Bu yerda savdo bo'layotgan mollarni yana ko'rsatamiz. Ha, hozirda dalni moment. Dalni moment 9 million. 9 million ishonarlisi. Lekin 9 haqiqatan ham zo'r. 9 million so'm savdosi hozirgi dalni momentda bo'lib turibdi. Mana do'stlar, mana bu ho'kizimiz 12 million so'm savdosi bo'lyapti. 12 million 400 bo'lsa baraka bo'ladi deb turishdi. Bu boqmamiz ham. Mana bir adam yana ho'kizlar bor. Do'stim qancha bo'lib qoldi? 8100 bo'ldi. Bermadik. Vah! Lekin sala-sol qiladigan ho'kiz ekanda. Bular boksga qatnashganmi deyman? 8100 savdosi bo'lib turibdi. Kim agar olaman desa, o'zi jonga ham tegib ketganmi deyman? Sotib yuboramiz. Ey, qancha ketdi? 92 bo'ldi. O'ki. 92. Bunajim, vobshe ho'kizni. Ho'kizni narxidan ham qimmat ketdi-ku. Bolab qo'ying ukardi turbaga. Ey, mana yerga bolab qo'ying, ey. Bir mol sotaman deb azob tortib yotasiz. Karda, chop. Ekkar. Bolatdan ham turbani sizlar uchun qilgan mana. Farhod aka. Uni sudrab-sudrab yotmasdan. Qanchaga baraka bo'ldi? 11.5 ga. Ana 11.5 ga sotilibdi bu molimiz. Qorasichi? Savdo bo'lyapti. 8.5 savdosi bo'lyapti. Metrashi. Ey, yaxshimisiz? Tinchmi? Xo'sh, qizil ho'kizimiz. Ha, qancha bo'pti? Egasi kim ekan bu qizilimizda? O'q qancha so'rayapti? Berilmayapti. O'qimiz 6 million. Yordam beraman. Bu qora qancha bo'pti? Egasi yo'qmi? Ana shu turbaga bog'langanda bitta minus tomoni ana shu bo'ladi. Ana shu ho'kiz hali ham 12 million savdo bo'lyapti. Mana ularni so'radikmi, so'ramadikmi, so'ramadik. Tik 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 tik. Uning egalari ham yo'q shekilli. 15 baho qo'yilyapti, 13 savdo bo'lyapti. Qanchaga sotiladi endi? Ko'ramiz. Olim! Qana bo'lyapti? Tinchmi? Mana bu yerda ikkita o'kiz, qizil o'kizni bitta ko'rsak, qancha qoldi aka? 10.5 bilan. 10.5 savdosi. Qancha aytyapsiz? 12 deyapti. 12 aytilyapti. Xo'sh, ko'rsam, mana bu yerda ikkita katta o'kiz ham bor ekan. Bozorda o'rtasida sotishyapti. Tashqariga chiqib reklama qilib sotish kerak. Mana ko'rdingiz, molda bo'yi 1.20 dan baland bo'lganmiz. Mana bu yonlik kachokcha. Bu qancha bo'ldi bilmaysizmi? Buni savdosi narigilarining savdosi bo'lyapti. Ana bu ikkita ho'kiz savdo bo'lyapti. Bayramga ashadi. Qancha bo'lyapti? Ha? 14 qorami? Qorasini o'zi 14 savdo bo'layotgan ekan. Buni go'shti 200 dollar kelib qolsa kerak, bu albatta. 200 dan oshishi ham kerak. Sababi hozirda 67 dan hisoblasangiz ham 200 tangizda puli 13 million 400 mi shunaqa bo'ladi.
Lekin bu 14 so'ralgandan keyin albatta 220 talarda go'shtni bo'lish kerak kamida. Mana bu oqimizda hozirda egasi yo'q. To'g'rida ikkita katta o'kiz bor, uni ham hozir ko'rsataman bo'ldi. Mayli, savdoni qilaversin bular. Nasib qilgan bo'lsa olishadi, nasib qilmagan bo'lsa savdo qilib ketishadi. 1000 kishi savdo qiladi, 1 kishi oladi. Davom etamiz yana kichikroq o'kizlarga qaytamiz. Mana zotdor o'kizlardan so'raganlar uchun savdolari 11.5 bo'lib turibdi. Mana shu o'kizimizda yarim narxidan salgina arzonroq. Biz ko'rdingiz 11.5 lik mol bilan 25 likda farqini. Hajjola, ajda kamerani yashirib aytish kerak. 7 million 200 savdosi bo'lib qopti. O'kizimizda. Mana. Qiziq joydan mana. 8 million 400 issiqqina baraka bo'lgan joyi. Mana shu molimiz. Ey, ko'rib qo'yasizlar. Lekin o'kizcha zo'r. Pul ham zo'r albatta. Mana shu mallah o'kizimiz 9 million 200 mingga baraka bo'libdi. Mana. Bu toza endi bitinim ekanda. Chertib tashlaydi bir joyda. Zambaqacha toza o'jar ekanda. Mana endi qiziriqda mollarni ko'rsatamiz. Trenddagi mollar. Qancha bo'lib qoldi shu? Egasi yomon, egasi. 73. Ana bitta shogirdingiz bor ekan, Rossiyada ekanda u. U kuni telefon qilyapti. Ismi nima edi? Qaysi kanal bu? Siroj. Ha. U kuni video chatdan chiqyapti, men Rossiyada dedim. Siz qolgansiz bormagan dedi. Maladese, Siroj akam ketdi. Qiziqliklar hammasi Rossiyada. Ikkita ho'kiz bir joyda 8 milliondan 16 million so'rab turishdi. Akamiz 16 million 500 ming so'm aytayotgan ekanlar. Mana men qaytaraman shunda. Ikkitasi qaysi? Mana ikkalasi. Ha, ikkalasi. Nechi so'rayapti? 16 so'rashyapti. Men qaramadim. Men o'zing ham qaytaraman. Bo'lsing barakani ey. 16 million tozaga baraka bo'ldi ikkalasi. 4 ta o'kiz bir joyda ko'rsatamiz. 31 million so'm savdosi bo'layotgan ekan, biri 10, biri 13 lik variantdagi o'kizchalar. Mana orqa tomonlar. Ey, mana bayram bilan tabriklaymiz deyapti. Akalarni ham bayram bilan. Mana shu 4 talasi bir joyda 31. O'zlaringiz qancha deyapsizlar? 31 5 deyapmiz. 31 bilan so'rashyapti. Bermadingiz. Mana. Mana akalarimiz. Rossiyalarga salom. Hammani bayram bilan tabriklar. Mana moykadagilarning hammasiga salom. Bo'ldi. Kompyuter butalari hammasi. Bugun maza qiladi lekin ular. Birinchi boqma o'kizlarni qo'yamiz, bitta maza qilsin.